Assalomu alaykum hammaga. Mana Hamza gazon. Ana ko'rinib turibdi gazonimiz. Shuning yanında namunali uylar. Uning buyog'ida mana etajli uylarimiz bor. Ana etajli uylarimizning orqalari ham частный uylar bo'lib ketgan. Yonida zapravka. Buyog'ida yana maishiy xizmat ko'rsatish tochkalari bor. Undan agar shu mashina kirib ketgan yerdan ozgina yursak, 10 minutda peshkom Hamza sentrga boramiz. Bu yog'i yangi bozor. Bu tomoni Urganch yo'limiz. Ana shu domda hozir 10 ta kvartiramiz qolgan. 10 kvartiramiz 3 xonali kvartiralardan asli 4 xona bo'ladi. Birisi shundan kuxnya bo'ladi. Kuxnyadan qolgani 3 xona yashaydigan uylar, remont qilingan 100% podkulish turganlari bor. 50 ga 50 remont qilinib turgan kvartiralarimiz bor bu yerda. 10 dona qolgan. Ana shu yerda agar xohishlar bo'lsa, shu yerdan olsanglar bo'ladi. Bu yerda Urganch Gurlan yo'lina yaqin bo'lgandan keyin endi katta trassa deymiz buni. Bir imkoniyat, qulaylik bor bu yerda. O'zingiz tanlab. Bunlardan mana zamonaviy qilib buzilib yorilib qoladigan emas bular. Qurilishlari hammasi sementlarni qarshi tekshiruvlardan o'tkazib, gazdan tekshiruvlardan o'tkazib qilingan ishlar. Sisma poyezlar bilan vaqtida issiq kunlarda bitirilgan domlardan izg'aralib tushib qoladigan yerlari yo'q bularning. Yine ajoyib bir mahalla paydo bo'lgan bu yerda. Ana shu uylarda har birida podyezdida 5 etajimizda 4 ta kvartiradan 20 ta dom, 20 ta kvartirani 20 bo'ladigan bo'lsa, bir qishloqning aholisi bor bu yerda. Yaqindan namunali uylar. Ana shu ma'lumotlar sizlarga xohlovchilar bo'lsa olib qolinglar. Yana bir ko'rsatib beraman. Mana domimiz 5 etajli domda 10 ta kvartiramiz bor. Remont qilinganlari bor, 50 ga 50 remontlari bor, remont qilinmagan ham bor. Podkulish 3 xonali. Mana ko'raverasiz. 3 xonali bor, 2 xonali bor. Hamma yoqqa qulayliklar. Mana yangi bozor, Urganch yo'li, to'g'ri ketsa Gurlanga boradi. Mana bu yerda gazon, o'yingohlar bor. Yanında mana domlar. Magazinlar eng yaqini mana 10 minut peshkom Hamza Center. Mana shunday sharoitlarga ega beramiz.